balandlikdan jismni pastga erkin tashlab yuborsak, erkin emas, biror boshdan tezlikni tashlab yuborsak, u yerni tortish kuchi ta'sirida harakatini, misol uchun tezligini oshirib tushadi. Ya'ni bizda erkin tush tezlanish degan kapitali bor. Erkin tush tezlanish. Bu balandlikdan pastga tashlangan jism harakat. Xo'p, aytaylik, mana jism yerdan biror h balandlikdan pastga tashlab yuborildi. Pastga v0 boshdan tezlikdan tashlab yuborildi. Misol uchun biz ham hozir mana shu biror balandroq joyga chiqib turib o'zimizni tashlasak, yerga tushamiz, to'g'rimi? Tepaga ko'tarib keta qolamiz. Lekin doim yerga tushamiz. Sabab yer biz o'ziga tortib turadi. Tortish kuchi bizga o'zi tezlanish beradi. Demak, bu jismni ham biz pastga v0 tezlikdan tashlab yuboradigan bo'lsak, uni pastga yo'nalgan doimiy ravishda j tortib turadi. J bu da erkin tush tezlanishi. Demak, j erkin tushish tezlanishi. Buni son qiymati j teng bo'ladi 9,81 metr taqsim sekund kvadrat. O'zi asl son qiymati shunaqa. Lekin biz masalalarda bizga osonroq bo'lishi uchun jni biz taqriban 10 metr taqsim sekund kvadrat deb nima qilamiz? Bu tezlanish. Erkin tushish tezlanish. Misol uchun biz gorizontal harakat ko'rganmiz-ku, tezlanish 5 metr taqsim sekund kvadrat degani har sekundda tezligiga 5 metrdan qo'shib boradigan 5 metr taqsim sekunddan. Endi bu j10 degani pastga tashlangan jism boshdan tezligi necha bo'lishidan qat'iy nazar har sekund tezligiga 10 dan qo'shib boradi. Bo'ladimi? Misol uchun mana pastga tushyapti. Endi buni yana bitta joy bor. Ko'rganmiz. Agar tezligi ham, tezlanishi ham bir yo'nalishda bo'lsa, harakat turi qanaqa bo'ladi? Tezlik va tezlanish bir yo'nalishda bo'lsa, harakat turi tekis tezlanish. Agar qarama-qarshi bo'lsa, sekinlanish. Tamam. Bu pastga tezlanish qilib tushirgan va tezligini oshirib yerga qanaqadir nima bilan v oniy tezlik bilan uriladi. Chunki tezligini oshirib kelyapti. Bo'ldi. Jism tezligini v0 dan v onigacha oshirdi. J tezlanish harakatlandi va t vaqtda tushdi. Savol. U tushgan balandligi, masalan, ixtiyor t vaqtda qancha balandlikka pastlaydi desa, biz bilamizki, mana shu yerga eslab o'taylik. Tezlanish va sekinlanish harakatlari formulalari universaldan boshlaymiz. Oniy. V oniy teng v0 plus minusdan a ko'paytirilgan t minus universal formula s teng v0 plusdan v oniy taqsim ko'paytirilgan t. Bu tezlanuvchanda ham sekinlanuvchanda ham bir xil. Ikkinchisi ixtiyoriy vaqt onda bosilgan yo'l formulasi s teng v0 plus minus a t kvadrat taqsim 2. Plus bo'lsa tezlanuvchi, minus bo'lsa sekinlanuvchi. Xo'p, keyingisi ikki tezlik orasi masofa s teng v oniy kvadrat minusdan v0 kvadrat taqsim 2. Bu tezlanuvchan uchun sekinlanuvchanda o'rnalmash bo'ladi. Tezlanuvchan oniy tezlik katta, sekinlanuvchan esa v0 katta bo'ladi. Va nihoyat sn xo'p v0 plus minusdan a taqsim 2 n minus n. Bu harakatimiz endi tezlanuvchi harakat tushar ekan pastga, tezligini oshirib tushyaptimi? Buni ham men mana ularni faqat plus degan olib ketaman. Oniy tezligimni nima olasam, oniy tezligimni qaranglar. Yo'l formulalarimdagi sn endi menda o'zgaradi h ga. Gorizontalda bosib o'tgan yo'l endi vertikal qilib qo'yganimda balandlik o'tib bo'laveradi. Men gorizontalda o'rgangan a tezlanishi bor-ku, a tezlanishda. Bular endi vertikalda j ga o'zgarib qoladi. Tamom. J ni son qiymati a. Men mana shu s larni h ga, a larni j ga o'zgartirib qo'ysam bo'ldi. Bu vertikal harakatdagi yo'l formulasi bo'ladi. Ketdik. Birinchi oniy tezligim v oniy teng v0 plusdan a temada j ko'paytirilgan bo'ladimi? Bu pastga v0 tezlik bilan tashlagan jism uchun kim bo'ldi? Oniy tezlik. Oniy tezlik. Endi balandlik formulasi ixtiyoriy t vaqtda qancha balandlikka pastlaydi desa, birinchisi ketdi, universal formula. Tezlikni v0 dan v oniygacha oshirdi. Menga t vaqt sarfladi. Qancha balandlikka pastlagan desak, h teng v0 plusdan v oniy taqsim 2 ko'paytirilgan. Bo'ladimi? Tezlikni v0 dan v oniygacha oshirguncha qancha balandlikka pastlagan shuni topib qo'yamiz. Ikkinchisi ham xuddi shunday. H teng v0 ko'paytirilgan t plusdan a t kvadrat taqsim 2 midi? A j ga o'zgarib qolsa, j t kvadrat taqsim 2. Bo'ladimi? Bu balandlik formulasi bo'ldi. Ikki tezlik orasi masofa. Desam, v0 tezligini v oniygacha oshirdi h masofada. J tezlanish bilan. Mana shu ikkita tezlik orasi masofa h nimaga teng desa, yo'q ko'ramiz. H teng v oniyning kvadrati minusdan v 0 ning kvadrati taqsim 2a edi.
2 bo'lib bo'laveradi. Bo'ldi, tamom. Va nihoyat sn. Sn nima o'zgaradi? Hashanga. Ixtiyoriy 3-sekunddagi pastlagan balandlikni topib olish mumkin-da. 4-sekundda, 5-sekundda vaqt o'tadi. Xullas biz hashn deb o'ylaymisak, hashn teng v0 plyusdan j taqsim 2n minus 1. Xullas kalom, bu mavzuda biz tezlanuvchan va sekinlanuvchan harakatga ega formulalarga ancha to'xtalib o'tamiz. O'zi bo'ldikmi? Balandlik formulasi. Bo'ladi. Misol uchun, bunga bitta masala ko'radigan bo'lsak, bu formulalar to'planishimizga kerak bo'ladi. Buni olding 5 metr taqsim sekund tezlik bilan pastga tashlab yuborilgan jism 4 sekundda qanday oniy tezlikka erishib oladi? Tamam. Oniy tezlik formulasi bu buni yo'qotib qo'ysam. V oniy teng v0 plyusdan j v0 plus j ni qiymati bilaman. Bu 10 olib ketaveraman. T ga necha sekund? 4 sekund. 10 kere 4 45 qo'ysam 45 metr taqsim sekund tezlikka erishadi. Xo'p, savol. U 4 sekundda qanday masofaga pastlaydi? V0 bor, v ni topib oldim, t bor. Demak, uni esa yo'qotib qo'ysam bo'ladi. H teng v0 plyusdan v ni taqsim 2 ko'paytirilgan t. v0 plus v ni 45 ga 5 qo'ysam 50 taqsim 2 ko'paytirilgan t ga 4. Xo'p, 4 bilan 2 ketsa 2, 50 kere 2, 100 metr balandlikdan tashlangan bo'lib qolyapti shunda. Yoki 100 metrga pastlagan. Endi menda j ham bor-da. Tezlanish. Uni topishim shart emas, o'zi qiymati aniq. Любой holatda j ga 10 olamiz. Men bunga qo'ysam bo'lar ekan, demak, v0 bor, t bor, j ni qiymati bor. Demak, h teng v0t plyusdan jt kvadrat taqsim 2 qo'ysam bo'lar ekan. v0 ga 5, t ga 4 plus j ni qiymati 10, t ni kvadrati 4 kvadrati 16 taqsim 2. Ko'paytirsam 160, 160 ni yarmi 80, 4 kere 5 20 ga 80 qo'shsam, baribir 100. Biz bundan ko'rdik, ixtiyor vaqtida. Ikki tezlik orasidan chiqamiz, chiqadi. Demak, jism tezligini 5 dan 45 gacha oshirguncha qancha balandlikka pastlagan desak, o'z balandligini bilamiz, faqat tekshirib ko'ryapmiz. H teng v oniyning kvadrati minusdan v nolning kvadrati taqsim 2a. Yo'q, 2j. Bizga bu yerda v oniyning kvadrati 45 kvadrat kerak ekanda, yoki bo'lmasa mabodo biz matematikani yaxshi bilsak, kvadratlar ayirmasi bitta plyuslik, bitta minusga yoyilaveradi. Qisqaga bo'lish bo'lmas. Bitta qo'shib bitta ayirib qo'ysam bo'ladi. Bitta qo'shsam 50, bitta ayirsam 40. Taqsim 2j, 2 kere 10 20. 2 kere 50 100. Xo'p, ana endi savol. 4-sekundda qancha masofa pastlaydi? Hashn. Hashn teng v0 plyusdan j taqsim 2 keyin minus 1 bo'ladi. v0 5 plus j taqsim 2. 10 ni 2 bo'lsam 5. n ga 4 qo'ysam 4 kere 2 8 dan 1 bersam qalsdan 7 chiqdimi? 7 kere 5 35 ga 5 40 metr. Demak, u erkin tashlangan emas, 5 metr taqsim sekund tezlik bilan tashlangan jism 4-sekundda 40 metr masofa tushar ekan. 4 sekundda qancha tushar ekan desak, 100 metrga tushadi. Bo'ladimi? Bu balandlikdan boshlang'ich tezlik bilan tashlab yuborgan jism harakati bo'ldi. Ana endi erkin tashlashga o'tamiz. Endi balandlikdan erkin tashlangan jism harakati. Erkin degani biz ana gorizontal tasvirda ko'rganmiz-ku, gorizontal tasvirda boshlang'ich tezliksiz, yoki tinch holatdan deganda v0 ni 0 olib ketardi. Tinch holat. Misol uchun, jismda erkin tashlab yubor desa, mana jism erkin tashlab yubordi. Hech qanday boshlang'ich tezlik bermadi. U nima qilyapti? J tezlanish bilan tezlikni nima qilyapti? Oshib tushyapti xolos. Bu degani men biror bir balandlikdan h balandlikdan jismni pastga qaratib tashlab yubordim. Buni teng 0. Erkin holatda tashlab yubordim.
Buni pastki iloji baribir doimiy kim tortib turardi? J tortib turardi. U tinch choradan boshlayapti, lekin u har sekund tezligini 10 ga oshib boryapti. Bu degani pastki tezligini oshib yerga qanaqadir v tezligini uryapti. Xo'p, ana endi ketdik. Menda oniy tezlik formulamiz v oniy teng v0 plyusdan j edi. v0 nima teng? 0. Buni tashlab yuborsam oniy tezlik nima bo'ladi? Tamom. V oniy teng j ko'paytirilgan. Bu degani ismni erkin tashlab yubordim. 1 sekunddan so'ng qanaqa tezlikka erishadi desa 1 kira 10 2 sekundda. 3 sekundda. Endi savol. Ismni erkin tashlab yubordim. U yerga 80 tezlikdan urildi. Savol, qancha vaqt tushgan? Ismni erkin tashlab yubordim. Yerga 80 tezlik bilan urilgan bo'lsa, necha sekund tushgan bo'ladi? 8 sekund tushgan bo'ladi. Chunki har sekund tezlikni nechadan oshiryapti? 10 dan oshiryapti. 80 ga erish uchun 8 sekund vaqt kerak bo'ladi. Tamom. Hop, bu bizda bo'ldi kim? Oniy tezligi bo'ldi. Universal formulamizdan v0 ga 0 qo'yib qo'ysam, v oniy taqsim 2 karata bo'laveradi. H teng v oniy taqsim 2 ko'paytirilgan balandlik ifodasi bo'ldi. Ikkinchi ifodaga, yo'q, balandlik ikkinchi ifodasiga. v0 ga 0 qo'ysam, любой sonni 0 ga betirsam, mana bu 0 ga ketib qoladi. Buni o'zi qolaveradi. Mana bizda bo'lar ekan. H teng j kvadrat taqsim. Biz buni tezdan ucharga ham ko'rganmiz. Tinch ortdan boshlagan ismni deganda s teng atakor taqsimga o'zi qoladi. Shuni foydalanamiz. Xuddi shu. Keyingisi, ikki tezlik orasi masofaga 0 ga 0 qo'ysam, 0 kvadrati ham 0. Bu kishimiz o'zi qolaveradi. v oniylik kvadrat taqsim 2 j. Mana biz nima qilamiz? H teng v oniyning kvadrat taqsim 2 j. O'zi bo'ldi balandlik formulalari. Va biz oxiri h ga qo'yib qo'ysak bo'ladi. H dagi mana bu 0 ga 0 qo'yib qo'ysam, bu tarafda o'zi qolaveradi. J taqsim 2 2 minus 1. Demak, h teng j taqsim 2 n minus 1. O'zi bo'ldi balandlik formulasi. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, endi bizda shunday narsasini ko'rib ketaylik birato'la. Biz jismda v0 boshlang'ich tezlik bilan tashladik va erkin tashladik. Bilamizki, ikkala holatda ham u tezlikni oshib boryapti. Faqat bu v0 boshlang'ich tezlik bilan oshib boryapti. Bu 0 holatdan oshib boryapti. Ikkovi ham kelib yerga oxiri nima bo'lyapti? Urilyapti. Savol. H balandlikdan pastga tashlab yuborgan ism yerga qanaqa tezlikda uriladi? Oniy tezligi qanaqa bo'ladi? Yerga urgan tezlik. Erkin tashlab yuborsa qanday bo'ladi? Desa nima qilamiz? Menda balandlik va boshlang'ich tezlik berilgan ifodasi foydalansam, mana bundan ketamiz. Mana shunda men v oniy topib qo'ysam, yerga urilgan payt tezligi necha bo'lishini ma'lum bo'ladi, topsam bo'ladi. Mana shu formuladan topadigan bo'lsam, nimani? V oniy. H teng v0 ni v oniyning kvadrati minus v0 ning kvadrati taqsim 2 j midi. Maxraj bu tarafga nima o'tadi? Ko'paytirish o'tadi. Faqat bitta o'tganda, xo'p, 2 j h teng v oniy kvadrat minusdan v0 ni kvadrat bo'lib qoladi. Menga v oniyning kvadrati kerak. Mana minusdan v0 kvadrat bu tarafga nima o'tadi? Plyus o'tadi. Faqat bitta o'tganda v oniyning kvadrati teng v0 ning kvadrati plyus bo'lib o'tdi. v0 da ham plyus edi. 2 j h bo'lib qoldi. Ikkala tarafdan ham kvadrat izohlaydigan bo'lsam, mana bu ildizdan chiqib ketaveradi, bu ildiz ostiga kirib qolaveradi. Tamom. Bu v0 boshlang'ich tezlik bilan tashlangan jism uchun yerga urish tezligi bo'ldi. H bilan tashlab yuborsam boshqa tezlik. Yerga qanaqa tezlik o'tsa shu. Ha, erkin tashlansa qanday bo'ladi? Erkin tashlansa, endi mana bu yerdan v oniyni o'zi olib qo'ysam, bu yoqqa bitta o'tadi. J h ni o'zi. Izohlaymiz. Yoki bo'lsam, mana v0 ga 0 qo'yib qo'ysam, mana o'zi qolaveradi. Mana v oniy teng, bunga 0 qo'ygan, buni o'zi qolyapti. Ildiz ostida 2 j h ning o'zi. O'zi bo'ldi endi. Balandlikdan pastga tashlangan jismning yerga urilish tezliklari. Tezliklari yoki balandlik orqali oniy tezlik.
aytish mumkinda, ismni tashlab yubordik. Ixtiyoriy h balandligi pastagandagi tezlik necha uradi desa ham topib bo'ladigan bo'lsa, yerga urganda desa ham bo'laveradi. Bu degani balandlik orqali oniy tezlik ifodasi yoki bo'lmasa yerga urgan tezlik ham ketaveradi. Bo'laverdim. Xo'p, ana endi bizda mana bu yo'llar nisbatini so'rab qolish mumkin. Hashenlar nisbati, ikki nisbatini topib ko'ramiz. Misol uchun tezlanuvchi harakat boshlagan jism, erkin tashlagan jism yoki vino boshlangan tezdan tashlagan jismda 4-chi va 5-chi sekundlardagi balandliklarni nisbati qanday bo'lsa, bundan ikkita holatda nisbat topib ko'ramiz. Bir safar 4, bir safar 5 bo'lib turadi. Ili mana bu vino 0 holatdan so'rash mumkin. Bunda qanday bo'ladi? Endi birinchi o'rnimiz mana bundan ketaylik. Erkin tashlangan jism t1 vaqtda h1 masofaga pastladi. Shu erkin tashlangan jism endi t2 vaqtda qanday h2 balandlikda bo'ladi? Pastlaydi desa nima qilamiz? Biz mana shu ikkala holatda ikkita mana shuni nisbat beramiz. Misol uchun erkin tashlangan jism h1 masofaga pastladi. J tezlanish bilan t1 vaqt harakat qildi. Bu birinchi holat uchun. Xuddi shu jism h2 ni boshqacharoq masofaga tushyapti. Ya'ni o'sha J tezlanish bilan faqat endi bu t2 boshqacha vaqtda. Taqsim 2. Bular o'rtasidagi munosabat qanday bo'lsa, ikkovini birga nisbatlab olsam, bo'lib olsam, ikkovida ham J taqsim 2 bir xil salbiy ketaveradi. Qoladi. h1 taqsim h2 teng t1 kvadrat taqsim t2 kvadratmidi? Kvadratlarni bitta qilib qo'ysam, t1 taqsim t2 ning kvadrati. Bu ya'ni erkin tashlangan jismning balandliklar nisbati vaqtlar nisbatining kvadratiga to'g'ri proporsional. Biz buni ko'rganmiz. Yo'llar nisbati vaqtlar nisbatining kvadratiga to'g'ri proporsional. Ya'ni s1 taqsim s2 teng t1 taqsim t2 ning kvadrati. Xuddi shu bilan bir xil. Xo'p, ana endi mana hashendan nisbat olsak ham bo'ladi. Misol uchun erkin tashlangan jismda n1 va n2 sekundlardagi ko'chishlar nisbati qanday bo'ladi desa, ketdik. H n1 teng v0 yo'q, erkin tashlangan. J taqsim 2 n1 minus 1 h n ikkinchi sekundagisi J taqsim 2 n2 minusdan 1 bo'laveradi. Ikkovini bir-biriga bitta nisbatlab oladigan bo'lsam, ikkovida ham J taqsim 2 bir xil, chunki J ni qiymati ham bir xil, 2 ham bir xil o'zgarmas holda salbiy bo'ladi. Qoladi h n1 taqsim h n2 teng hop 2 n1 minusdan 1 taqsim 2 n2 minusdan 1. Bo'ldi. Bu n-chi sekunda balandliklar nisbati. Bo'ldi. N sekundda bosib o'tgan balandliklar nisbati bo'lsa bo'laveradi. Bo'ldi. Ana endi yana bir bitta narsasi bor. H balandlikdan jism erkin tashlab yuborildi. Bu yerda birorta t vaqti deb tushdi. Savol. O'sha h balandlikdan erkin tashlab yuborilgan jismda yerga tushguncha bo'lgan vaqtni toping desa nima qilamiz? Mana bu yerda vaqt topib qo'ysam bo'ladi, chunki u J tezlanish bilan h balandlikdan t vaqtda tushyapti. Shu yerdan t topib qo'yadigan bo'lsam, h teng J ko'paytirilgan t ning kvadrati taqsim 2. Mana bu mahrajning ikki tarafiga nima o'tadi? Ko'paytirish. Faqat bitta o'tib ketsa, h teng J t. Bu J ko'paytma, bu tarafga bo'lish bo'lib tushsa, 2h taqsim J teng t kvadrat. Bitta izoh qo'yadigan bo'lsak, t kvadratdan t ni o'zi chiqib ketadigan bo'lsa, bizda qoladi t teng izosida 2h taqsim J. Bu bizda bo'ldi erkin tashlangan jismni yerga tushish vaqti. Erkin tashlangan jismni yerga tushish vaqti. Bo'ldi. Erkin tashlangan jismni yerga tushish vaqti esa tamam. Endi uni bitta chora qilib yozib so'rang. Bu endi